sindirishga jang qilishdi işte. birinchi raundning o'zida ketdi ikkinchi raund yana chekkadan aylana harakatlarni amalga oshiryapti gyaji qaragim kelmayapti an yon tomondagi statistikaga chalg'ib bo'lmaydi mana shu to'g'ridan jeplari o'tib burnini shikastladi gejeni magamedov mana shu quroli ish beryapti bugun yana chap qo'lda zarbasini o'tkaza oldi jastin yo bu nockdoun emas bu takedown ga urinish natijasida muvozanatning yo'qotilishi Low lokk sezilyapti habibning chap oyog'ida sekin gematomalar paydo bo'lyapti ichki tomoni hali ko'zga tashlanmadi-yu, tashqi tomonda jiddiy shishib ketdi oyog'i va yana bir urinish va takedown amalga oshdi buning ustiga to'liq nazorat full mount nima qiladi uslub qo'llaydimi yoki ground and pound? hozir mana shuni ko'rishimiz kerak uslubga uslubga bo'g'ish uslubi va qani ko'ramiz gedji lekin taslim bo'ladiganlardan emas uxlab qolishi mumkin uxlab qoldi uxlab qoldi referi kech qoldi bo'ldi habib Nurmagomedov. yigirma to'qqizu nol uxlab qoldi jastin gedji kech qoldi referi chunki siz ham ko'rdingizmi tapillatdi tap, tap bo'ldi yutqazganini tan oldi gedji lekin referi kech qoldi